assalomu alaykum yoshlar ishlari agentligi tomonidan yoshlar va biznesni qo'llab quvvatlash yilida yoshlarga oid davlat siyosati yo'nalishida amalga oshirilgan ishlar va navbatdagi chora tadbirlar belgilab olindi jumladan joriy yilning yanvar mart oylarida 9452 ta mahallada 8.3 million nafar yoshlar balansi shakllantirib ularning qiziqishi qobiliyati va takliflarini amalga oshirishga qaratilgan yoshlar ombor kitobi ishlab chiqildi yoshlar balansi asosida 123281 nafar alohida ishlash talab etiladigan shuningdek iste'dodli va iqtidorli yoshlar mahallalarda yoshlar bilan ishlash masalalarini muvofiqlashtirish komissiyasi tomonidan davlat idoralarining 8339 nafar rahbariga nomma nom biriktirildi shuningdek mudofaa organlari tomonidan 4 million nafar yosh otaliqqa qolinib, ularga 18105 nafar xodim biriktirildi hamda 1000 bir uch yuz yetmish ikki nafar mas'ullardan iborat respublika viloyat tuman muvofiqlashtiruvchi shtablari tashkil etildi shundan bugunga qadar yoshlarning yigirma ikki ming bir yuz to'qqizta ya'ni o'n ikki foiz ijtimoiy va maishiy muammosi hal etildi yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash bo'yicha hududlarda ellik olti mingga yaqin tadbir o'tkazilib ikki million nafargacha yoshlar jalb qilindi otaliqqa olingan yoshlar bilan ishlashning tizimini onlayn rejimda monitoring qilib borish va samaradorligiga baholashga qaratilgan yoshlar nuqta ijro nuqta uz yagona elektron platformasi ishga tushirildi ikkinchi yoshlar daftari orqali yoshlarga ko'rsatiladigan yoshlar yordam turlari o'ttiztaga yetdi murojaatlarni ko'rib chiqish muddati esa o'ttiz kundan besh kungacha qisqardi joriy yilda yoshlar yetakchilari tavsiyasi bilan 8563 nafar yoshga o'ttiz bir butun o'ndan bir milliard so'mlik ijtimoiy iqtisodiy ko'mak ko'rsatildi 3-chi. yoshlar balansi asosida joriy yilda sakkiz ming nafar yoshlar bandligini ta'minlash bo'yicha zarur chora tadbirlar belgilandi ushbu masalalarni amalga oshirish uchun har bir mahalla kesimida fuqarobay yoshlar bandligi dasturlari ishlab chiqildi shuningdek oltmish butun o'ndan ming gektar yer maydonini ochiq tanlovga qo'yish va mahalliy yettiligi tavsiyasi asosida dehqonchilik faoliyati bilan shug'ullanish istagidagi yoshlarga yer ajratish choralari ko'rilmoqda bugungi kunga qadar mahalliy yettiligi tomonidan yer maydoni olish maqsadida auksionda ishtirok etish uchun bir ming nafar yoshga ijobiy tavsiya berildi shulardan ellik yetti butun ming gektar yer maydonlari ya'ni 13847 ta ming konturda ochiq tanlovga qo'yildi to'rtinchi joriy yil boshidan xorijiy til zamonaviy kasb va itga o'qitish maqsadida hududlarda 100 ta xususiy o'quv markazlari orqali 1500 nafar yoshlarning o'qish xarajatlarini qoplash uchun 3,5 milliard so'm mablag' ajratildi oliy ta'lim va innovatsiyalar vazirligi bilan birgalikda 33 ta tibbiyot texnikumida 818 nafar hamshira qizlar uchun bepul nemis tili kurslari tashkil etildi bugungi kunda 64 nafari b 1 173 nafari a 2 583 nafari a 1 darajasida nemis tilini o'zlashtirishga erishildi beshinchi yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishga qaratilgan besh tashabbus olimpiadasi mahalla maktab professional ta'lim oliygohlarga qo'shimcha ravishda joriy yildan boshlab korxona va tashkilotlar tizimida o'tkazishi yo'lga qo'yildi birinchi bosqichda musobaqalarda ishtirok etish uchun to'rt butun o'ndan million nafardan ortiq yosh onlayn ro'yxatdan o'tdi joriy yilning 10 mart kunidan besh tashabbus olimpiadasi doirasida sportning yengil atletika stol tennisi va madaniyat va san'at yo'nalishidagi yoshlar ovozi tanlovlari mahalla bosqichlariga start berildi oltinchi yoshlar o'rtasida kitobxonlikni ommalashtirish bo'yicha chora tadbirlar doirasida ma'rifatparvar jadid allomalarimiz va ularning ilmiy merosi haqida jadidlar rukni ostida 184 mingta uyg'onish rukni ostida 140 ming nusxa kitoblar to'plami chop etilib ta'lim muassasalariga yetkazildi bundan tashqari kitobxonlikni zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda ommalashtirish maqsadida mutoala loyihasi ishga tushirildi loyiha doirasida audio formatda ikki yuz sakkizta elektron formatda esa ikki yuz yigirma bitta kitob yaratildi hamda kitobxonlik sohasida yangi yo'nalish sifatida qo'rqma asari kitob onlayn kino shaklida taqdim etildi yettinchi iqtidorli yoshlarni qo'llab quvvatlash bo'yicha toshkent shahridagi yoshlar ijod saroyi binosida kecha kunduz faoliyat yuritadigan kreativ parkning birinchi eksperimental maydoni foydalanishga topshirildi xorijiy tillarni o'qitishga qaratilgan ibrat farzandlari loyihasi yo'lga qo'yilib 22 ta xorijiy tillar bo'yicha 1800 dan ortiq video darsliklar yaratildi va 2 million nafar yosh qamrab olindi zakovat va boshqa intellektual o'yinlarga 2 million nafar yosh jalb qilinib qarshi shahri 2024 yilda intellektual hudud deb e'lon qilindi vikipediya tarmog'ida o'zbek tilida yaratilgan maqollar soni 300 mingga yetkazilib markaziy osiyoda birinchi dunyo bo'yicha qirq beshinchi o'ringa ko'tarildik bundan tashqari yoshlar va biznesni qo'llab quvvatlash yili davlat dasturi doirasida yoshlar ishlari agentligi tomonidan bir qator loyihalarni amalga oshirish rejalashtirilgan bu haqida navbatdagi brifinglarimizda xabar berib o'tamiz xayr salomat bo'ling